Va bu pishakchani kechqurun uyqudan turganda ko'rib qolsa, odamni yuragi yorilishi точно-ku. Birinchi marta shu klientimni uyiga kelganda ko'rib qo'rqib ketganman. Yana shunaqa odamga yopishaveradi. Yana bitta sherigi bor, qarindoshimi bilmayman, lekin u bundan ham xunukroqda, terilari osilib ketgan. Bu pishaklarda nimasi yaxshi, juni umuman tushmaydi-da uyga. Почти bir yildan beri kelmagandim bu uyga. Klientim 76-yil. Kelsam, уже chaqaloqchasi bor. Qoyil deyman, o'zi ketdi fitnesga, нянечка si kuni bilan qarab o'tirdi. Keyin klientim ham keldi, tuqqanga ham o'xshamaydi-da. Va xudo deyman. Manimcha, pasportdagi yosh просто цифра deb o'ylayman man. Odam o'zini qanday his qilsa, xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi shekilli. Bilasizlarmi, o'zidan katta odamni yoqib, hammaga tekin maslahatlarini ulashaveradigan odamlar rosa katta ko'rinadi-da. A bular esa o'zi bilan shug'ullanadi-da, o'zini hayotida, birovlarga asabini buzmasdan. Kelmaganimga bir yil bo'lgani bilan baribir uyi top-toza turibdi ekan. O'tgan yili boshqa ёлочка tutgandim. Bu yil bunaqasini olib, voy o'layim, шампанский ichiga gulni tiqib qo'ygan ekan. Manimcha, просто ichini yuvib, suv solib qo'ygan shekilli. Narigi tomonda yana ikkita katta buket turibdi ekan, videoga olaman deb вообще esimdan chiqib ketdi. Biz ham Jingle Bells bayramiga narsalar olgandik. Uyga kelib hammamiz oilaviy narsalarni bezatishni boshladik, ёлочка larni. Endi, конечно, biznikicha 2 metrli emas, o'zimizga yarasha bo'ladi. Do'stlar, barakali qo'lchalaring bilan like, подписка ni bosib ketinglar. Xursand bo'laman. Videoga sig'may qolgan joylarni har doim istoriyaga qo'yib boraman. Istoriyada mani kuzatib boring.